Mana shu 10 million yo'q bizda mana. Bu qo'ylar ko'rsatyapti. Ha. Tishlarni ham bitta ko'rsatib keting mana Hali do'stlar. Buzmagan mana. Bizga mana. Qo'yimizni ham ko'rsatdim, yelimni ko'rsatdim mana. Mana shunaqa arashan qo'chqorlarni go'zalidan, mana shunaqa liniyalar boridan qidirib yurgan akalarimiz bormidi? Xudo xohlasa bugun narxlarni sho'x narxda sensatsiya qilib beraman deganlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Vodius kanalining obunachilari, do'stlar, akalar. Mana shunaqa qo'chqorlar o'ta udoridan, go'zalidan bunaqa qo'zi qo'chqor qidirib yurganlar bo'lsa, videoni oxirigacha kuzatib borasizlar. Inshaalloh narxlar o'ta qulay, sifatlisidan chiqarib beraman deganlar Isroilga mana o'zlariga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Mazangiz yaxshimi? Sog' salomat, charchamang. Vodius kanali obunachilar, bugun sizlarga Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha zo'r qo'ylarni chiqarib beraman. Yer bilan bitta ular narxlar. Kutib turinglar, Xudo xohlasa kommentariyaga o'z haligilaringizni bildirib, Fikrlar, ha? Fikrlaringizni bildirib, laykni bosib turasizlar. Qo'ylar ko'rsating, o'zi 13 oylik qo'zi qo'chqorlar zo'ridan keldi. 13 oylik qo'zi qo'chqor arashan variantida mana. Yo'qsa qaysi partiya yo'qsa aloqaga chiqasizlar, kommentariyada otangga rahmat Isroil deb yozib qo'yaverasizlar do'stlar. Inshaalloh yer bilan bugun narxlar bitta bo'ladi, ikki o'shnaqa bo'ladi. 13 oylik atrofida. Bular soni nechta endi? Birinchi partiyamizga arashanlar qo'yib qo'yibmiz. 8 dona. Yemoq, ichmoq, sog'ligi garantiyasi. Sinab olishaveradi. Bizni sinovdan o'tdi, keyin tavsiya qilaveradi. Ha. Obunachilar o'zingga yoqqan narsani, sinovdan o'tgan narsani birovga ilin deydi-ku. O'shanaqasida mana siz obunachilar uchun hoji otalarga, hoji onalarga, akalar sizlar uchun ilinib qo'ydik. Yoqsa Xudo xohlasa aloqaga сразу chiqaverasizlar. Bular yosh oyligi 13 oylik atrofida bo'ylarini o'lchaganmisiz yo o'lchab qo'yamizmi? 85 plyusga olishadi. Agar 85 dan kam bo'lsa, pulni bermay qolishaveradi. Ana. Obunachilar bo'ylari o'lchangan ekan 85 plyusga olaverasizlar. 80 dan 5 dan kami bo'lsa borganda o'lchab olsizlar, pullarini bermasdan olib qolaverar ekansizlar mana. 85 dan kam bo'lsa, tek qo'y qolaveradi shu yerda. Bekorga qoladi. 85 dan kam bo'lsa mana uzunliklari ham xudo xohlasa o'ta uzun, metrda ham aytib qo'yish mumkin. Endi ko'zchaman unga garantiya bermayman. Ko'zchaman aytib qo'yapman mana qo'yni ko'rib bahoni beravermayman uzunligini ham do'stlar. Xudo xohlasa ko'zchamasiga 95 1 metrdan aytib qo'yaversa kerak. Endi buni videoda ko'p cho'zmaylik. Kun kech bo'lib qoldi o'zi Isroil. Bunaqa kun kech bo'lib qoldi. Ilk partiya chiroyli ma'noli qo'yib qo'yamiz. Ertaga davomini Xudo xohlasa bir 6 partiya ham 7 partiya zo'ridan qo'yib beraman. Ertaga davomi ham bor buni. Davomi ham bor, bitta kelyapti yana qo'ylar. O'zi qo'y bo'shab qolsa bu qo'ra. Aha. Ertaga Xudo xohlasa yana 7 partiyani qilib chiqarib beraman. Yana bola zo'rlaridan kelyapti. Yana bola zo'rlar. Buni pulini qancha deymiz? Uzoq cho'zmaylik. Bo'ladigan narx chiroyli ayting. 6,5 million so'mdan haligida jonli efirda kuzatishganlar bor bizda. 6,5 million so'mdan bir yerga ketaveradi hammasi. Qo'lni bering. Navadonda ichidan bitta ikkitasini tanlab olaman deysiz. Tanlab olishgan 6,5 dan. Tanlab olishgan. O'ylanmayman, tanlab olishgan. Do'stlar bir-biridan qolishmaydi do'stlar. Mana tanlab olishgan hammasini olsalar ham 6,5 milliondan do'stlar. Yer bilan narx bitta bo'ldi. Bitta ikkitasini ajratib qo'yib. Buni bozorda 10 million sotishadi. Buni bozorda 10 million sotishadi. Bizda 10 million yo'q. Mana shu 10 million yo'q bizda mana. Bu qo'ylar ko'rsatyapti. Ha. Tishlarni ham bitta ko'rsatib keting mana Hali do'stlar. buzmagan mana. Hali Qo'ylar mana hali tish qo'zi. buzmagan, hali qo'zi do'stlar. Bu qo'ylar kunisi. Mana shular 200 kiloli bo'ladigan qo'y mana shular bo'ladi. Mana shular. Festivalga chiqib Toshkentlarga borib xotirjam ko'rsatishaveradi bu qo'ylar. Xudo xohlasa qoni toza, nasldor qo'ylar. Biylik festival o'tdi do'stlar, kuzatib borganmisizlar. Biyildan keyin boqib turinglar. Festivalda eng oldi qo'chqorlardan arasha variantidan bo'ladiganlardan narx ham haqiqatdan yer bilan bitta bo'lib ketdi. So'rashimni hojat qolmadi do'stlar. 6,5 milliondan so'mdan o'zim eshitib, o'zim shokka tushib qoldim. O'zim olib qo'yamikin deb turibman. Siz obunachilar uchun ilinib qo'ydim. Manzilni so'raganlarga manzilni eslatib qo'yamiz. Manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Optimchilar qishlog'i Saroy qishlog'ida Isroilni qo'ralaridamiz bugun. Hafta kuniga 28 aprel haftaning seshanba kuni 2026-yil bu video syomkamizni olyapmiz do'stlar. Kech bo'lib qoldi. Shunga men ikki partiya ma'noli, sifatli qilib chiqarishga siz obunachilar uchun harakat qildik. Сразу ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib beraverasizlar. Ikkinchi partiyamizga mana o'ta go'zallardan, do'stlar. Chiroyli variantida yaqinda tug'aman deb turganlardan, xudo xohlasa, bular to'liq ma'lumotini Isroilni o'zidan olishga harakat qilamiz. Videodan uzoqlashmaymiz, do'stlar. Navoiyda qo'zi qo'chqor kerak desanglar ham aloqaga chiqaverasizlar. Bugun narxlar yer bilan bitta bo'lyapti. Bugun ozroq qo'y chiqaramiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Vodiy kanaliga ertaga mana shu qo'ylarni hammasini to'liq qilib chiqarishga harakat qilamiz sizlar uchun. Bular son nechta, qanaqa endi bular? Bularni soni 18 dona. 18 dona. Hammasi to'g'ri, tish yorishga yetib kelgan. Naq bo'g'oz narsa, xudo xohlasa. Naq bo'g'oz, a? Bo'g'ozlik necha oyga berasiz endi, so'raydi ko'pchilik. Bo'g'ozligi 3 oylik plyusga olishi. 3 oylik plyusga olib, obunachilar, mana orqa ko'rinishlaridan hammasi to'g'ri. Tish yormagan hali. 5-10 yil bolasini o'zim boqib olib yuraman degan akalarimizga, hoji otalarimizga mana. Elimizda ham ko'rsatdim, yelimni ko'rsatdim. Endi 3 oylik plyusga olishaversin degan 3 oylik. Hammasi birda emas-da. To'ppa to'g'ri. Birda emas, o'sha mana buni borib tuv beradi o'zi. 15 20 kunda tug'adi mana shu. Mana og'ilda xohlasa 15 kun 20 kunda deyaptilar. Bir oyda chama qilaveringlar, do'stlar. Inshaalloh oldi tug'adi bir oyda. Hammasi yosh oyliga tish yormagan ekan. Nima tushmagan 10 necha yil atrofidagi to'g'li tug'ay deyotgan bo'g'oz so'yiladi mana shu. Yeb ichishlari sinovdan o'tganmi? Sinovdan o'tgan, yana bir hafta sinov olish uylar borgan. Uylarga borgandan keyin, do'stlar, bir hafta sinov olaverasiz. Yemog'i, ichmog'iga garantiyasi bor. Oyog'ini sindirib qo'ymaslang, bo'rttirib qo'ymaslang, boshqa hamma narsasiga xudo xohlasa garantiyasi bor. Endi joni Allohniki. O'zlaring to'g'ri tushunasizlar, do'stlar, xudo xohlasa. Endi buni pulini so'raymiz-da. Buni puli axta-baxta yo'q. 5800, 5600 demayman. Bo'ladigan 5500 dan ketaveradi. 5 million 500 dan. 500 dan olsa. Qo'lni bering. Real aloqaga chiqsa, so'ramaydigan qilib aytib qo'ydingizda, balki borib ko'rib olaman deyishar. Biz sizni kanalingizda yangimizda. Xudo xohlasa bizni obunachilar kuzatib tursin. Chiroyli chiroyli qilib qo'ylar yetkazib beraveramiz. Duo qilib qo'ysa bo'ldi. Xayrini qilib berasiz 5 million 500 dan. Bir yerga olsa yana xayrini qilib beramiz. Barakasini bersin. Obunachilar, xudo xohlasa xayrini qilib beradilar. Endi доставка sini birinchi partiyani so'ramadik, so'rab qo'yamiz. Bular доставка sini qaygacha qilamiz endi? Samarqandgacha meni bo'ynimda. Samarqandgacha. Samarqandgacha meni bo'ynimda. Undan oyog'ini kelishimga olib yetkazib beramiz. Navoiyda bitta ektasini olaman deyishsa, plyus minuslar bormi, yo'qmi? Plyuslari bor. 100 mingdan plyus. 100 mingdan. Bittani tanlab olsa 100 mingdan plyus. Доставка si qanaqa bo'ladi o'sha bittani olishsa endi? Shu bittani доставка olsa, доставка ni yetkazib beraman unga. Uni ham Samarqandgacha bitta. Yetkazib beraman. Agar hammasini olsa O'zbekiston bo'ylab ketaveradi. Hammasini mana obunachilar olsalar O'zbekiston ular bittani ham olinglar 100 ming plyusiga 5 million 600 dan. Do'stlar, Meni hisobim bor, o'sha доставка ni hisobiga ozgina menga yordam bo'ladi. O'sha bir dona qo'yda ham 100 ming 150 ming oshib ketsa, vodiy bo'ylab o'zingiz bilasiz. Narxi ancha qimmat bo'lib qoldi. To'ppa to'p. Do'stlar, mana narx navolar xudo xohlasa ko'rib, kommentariyani ya otangga rahmat, narxlar ma'qul kelsa deb yozib сразу aloqaga chiqaverasizlar. Chunki bunaqa sifatli chiroylari ko'p turmaydi, do'stlar, xudo xohlasa. Ko'rib, bahoni o'zlaring berib ko'ringlarchi mana. 5 million 600 ga tanlab olishga arziydimi? 5,5 milliondan 18 tasi bir joyda arziydimi? Narxlarni, fikrlarni kommentariyada qoldirib qo'yinglar. Biz sizga yaxshisini ilindik, xudo xohlasa bizda variant ko'p. Tanlab olish sizdan. Qo'ylar zo'rini, chiroylisini, sifatlisini, puli arzonlarini ko'rsatish Vodiy kanali obunachilari uchun bizdan, do'stlar. Xudo xohlasa videodan uzoqlashma holatda keyingi videolarimizdan ko'rib borib kuzatib turaverasizlar.